Yo'q. Hozir men Yomon seni, qildim, og'a. Yomon qildim. Gari Miya qilib qildim. mani. Yo'q. Assalomu alaykum, tog'a, 55 ming so'm. Voo! Qochib ketdi вообще. Победа. 4783 ta akalar. 5000 tagacha qoldik. Bosamiz. Bobur Sunnat qandoyi? 66666 so'm. Bobur. Rahmat. Boshqa zal qo'ying, boshqa zal. Bu Jakir bo'lgan. Bu boshqa zal. 77 777. Mahkammi, tog'a? U beton вообще. Boshda bo'ldi. Хорош, bitta bor. Odamlar o'zi o'tiradi uzoqdan. Aa! 99 999 so'm, akalar. Tiklab oladi tog'am, hurmatda hammaga salomat kecha. Mayli, sizlar bosinglar, man uchib yuraman da mana shunaqa osmonda. Jo'q. Voy, ha, 5, hammasi вообще yorib yuboryaptilar. Yo, oldin siz jo'q. Hello, og'a, bizni qornimiz kichkina. Nixuva, 555 555 so'm. 555 ming. Tashladim, ko'p tashladim. Ho ho ho! 77 777 so'm. Voy, nima bo'lyapti sizlarga bugun? Qornimizga tupurib qo'ysangiz, yig'latadigan raqamlarni ko'rasiz. Yo'q. Voy, 1 million 111 ming 111 so'm. Og'a, 1 million. Yo'q, yo'q ey. Ova deyman axir. Necha? Men ko'k rang bo'laman. Otib og'a. Bobur Sunnatov, tog'a, xavotir olmang, hammasi zo'r. Men o'zim oila boshlig'iman, 24 yoshman. Hech kim bormaydi uyingizga. Bobur, rahmat katta. Bobur, ishonmaysiz, siz hozir tasavvur ham qila olmaysiz menga qanchalik yordam berayotganingiz. Umuman tasavvur qila olmaysiz. Qanaqa men uchun hozir qanaqa muhimligini bilsangiz edi. Shunaqa. Rahmat, Bobur. Hammasi uchun rahmat, jigarim. Boringizga shukur, kam bo'lmang.